assalomu alaykum aziz o'quvchilar hozir darsimiz 3 sinflarda o'qish darsi o'qish fani fanlar ichra a'losi o'qish fani fanlarning eng donosi marhamat qilib bugungi mavzuyimizni yozib oling demak daftarimizga bugungi mavzuni yozib olamiz bugun biz sizlar bilan alpomishning bolaligi nomli ertakni o'qib o'rganamiz keling sizlar bilan mavzuni o'tishdan avval oldingi mavzuda o'tilgan barcha bilimlarimizni sinovdan o'tkazamiz sizlar bilan qanday bo'limni o'qib o'rganayotgan edik to'g'ri topdingiz ulug'lardan o'rganamiz bo'limini o'qib o'rganayotgan edik buyuk bobomizning buyuk himmatlari hikoyasi muallif kim biz oldingi o'qish darsida sizlar bilan buyuk bobomizning buyuk himmatlari nomli hikoyani o'qib o'rgangan edik ushbu hikoya kimning qalamiga mansub to'g'ri topdingiz xudoyberdi to'xtaboyev qalamiga mansub xudoyberdi bobomiz bizga juda ko'p bolalar uchun asarlar hikoyalar yozganlar va biz bu hikoyalarni sevib mutolaa qilmoqdamiz buyuk bobomizning buyuk himmatlari hikoyasi qaysi buyuk bobokolonimiz o'tmishlari haqida edi marhamat bu hikoya buyuk bobokolonimiz amir temur haqida edi siz to'g'ri topdingiz bolajonlar keling savollarga ke javob berishga harakat qiling oldingi darsda sizlarga aynan mana shu savollar mustaqil topshiriq sifatida berilgan edi demak birinchi savolni no o'qiyman amir temur qanday fazilatga ega inson bo'lgan siz qanday javob yozdingiz amir temur buyuk sohibqiron mart, jasur inson bo'lganlar ular xalqni ozodligi uchun obodligi uchun tinmasdan mehnat qilganlar kurashganlar ular shunchalik mard jasur inson edilarki ular g'alaba qozonmasdan turib urushni to'xtatmas edilar demak oldilariga qo'ygan maqsadlari sari doimo olg'a intilganlar bolajonlar hikoyada ona nimani talab qildi hikoyada ona sohibqiron amir temur huzuriga kirishni talab qildi al ahrom himoyasida qanday voqea yuz bergan edi hikoyadan o'qib o'rgandingiz to'g'rimi al ahrom himoyasida buyuk jasorat egalari mart yigitlar ushbu qal'ani himoya qilaman deb nobud bo'lganlar va mana shu nobud bo'lgan o'g'lonlar ichida aynan onaning ham bir o'g'li bo'lgan ekan mayli o'lgan ketdi lekin ikkinchi o'g'limni himoya qilaman men onaman deb o'g'lini himoya qilgani ona, ona keldi va u jasorat ko'rsatdi so amir temur onaga qanday himmat ko'rsatdi hozir aytib o'tganimdek ona jasorat ko'rsatgandan so'ng mana shu jasorat oqibatida amir temur onaga juda katta himmat ko'rsatdi va u nafaqat onaning o'g'lini balki mana shu o'g'ilga qo'shib o'ttizta asrlikda olib o'tirgan begunoh odamlarni ham ozod etdi va ularni xavfsizligini ta'minlagan holda kuzatib qo'ydi mana ko'rdingizmi bolajonlar onaning buyuk jasoratini demak bolajonlar bugun sizlar bilan alpomishning bolaligi ertagini o'qib o'rganamiz qani menga aytingchi ertak deganda siz nimani tushunasiz bolajonlar shu kungacha maqollar ibratli hikoyalar sharqqona hikmatlar bilan oshno bo'ldingiz Maqol va hadislar hikmatlarning kishi hayotidagi tutgan o'rni benihoya muhimligini angladingiz xalq og'zaki ijodida yana shunday ajoyib janr mavjudki u ertak deb ataladi biz sizlar bilan 2 sinf o'qish darsida juda ko'p ertaklar o'qidik yodingizdami ertaklar yaxshilikka yetaklar bo'limini o'qiganmiz ertak o'zi nima ertakni xalqimiz o'z hayoti davomida yaratadi ular og'izdan og'izga ko'chib yuradi u ba'zan to'qib aytilsa ba'zan uydirmalarga asoslanadi ba'zida esa sehrli sarguzashtlar bo'lishi mumkin shuningdek kundalik turmush mazmuniga ham ega bo'ladigan ertaklar mavjud ertaklar turli mavzularda bo'lishi mumkin ular shartli ravishda hayvonlar haqidagi ertaklar sehrli ertaklar hayotiy maishiy ertaklar va hajvi ertaklarga bo'linadi bugungi biz o'rganadigan ertagimiz ushbu ertaklar ichida berilmagan chunki bugungi ertagimiz tarixiy ertaklar turkumiga kiradi ha bolajonlar alpomishning bolaligi hozir men sizlarga alpomishning bolaligi ertagini o'qib beraman siz esa tinglang va kitobga qo'lingizni qo'yib kuzatib boring agar xohlasangiz birgalashib ichingizda o'qishingiz mumkin alpomishning bolaligi ertak qadim zamonlarda qo'ng'irot elida boybo'ri va boysari degan aka ukalar yashagan ekan boybo'ri o'g'il farzand ko'ribdi unga hakimbek deb ism qo'yishibdi boysari esa qiz farzand ko'ribdi unga barchinoy deb ism qo'yishibdi xonadonlarida xursandchilik bo'libdi kundan kun o'tibdi oydan oy o'tibdi bolalarning tili chiqibdi hakimbek bilan barchinoy to'rt yoshga yetganda madrasaga o'qishga beribdilar ularning savodi chiqibdi zukko bo'libdilar endi boybo'ri o'g'liga shohlik sipohlik ilmini o'rgatmoqchi bo'libdi uni kamon otish nayza sanchish kurash tushish amallarini o'rgatuvchi ustozlar qo'liga topshirishibdi hakimbek olti yoshga to'lganida mashhur qosim merganga shogird tushibdi ustozi hakimbekka yoy tortishni o'rgatibdi hakimbekning bobosidan qolgan o'n to'rt yarim botmon keladigan parli yoyi bor ekan uni hech kim joydan qo'zg'ata olmas ekan bir kuni hakimbek ana shu yoyni qo'liga olib o'qni tortib turib so'ng qo'yib yubordi. yoyning o'qi yashin tezligida uchib ketibdi o'q ok, asqartog'ning baland cho'qqisini yulib o'tibdi shundan so'ng hakimbekning yoyni ko'targani haqida ovozasi butun olamga yoyilibdi xalq yig'ilibdi ular orasidan bir donishmand chiqib dunyoda bir kam to'qson alp o'tgan ekan shu alplarning boshlig'i rustami doston edi oxiri alpomish alp bo'libdi shunda u bir kam to'qson alpning qatoridan joy oladi debdi shunday qilib hakimbek alplarning biri bo'lib qatorga qo'shilibdi va ular to'qson alp deb atalib tarixda qolibdilar mana bolajonlar alpomishning bolaligi haqidagi ertakni o'zingiz tingladingiz alpomish haqida afsonalar rivoyatlar hikoyalar hatto she'rlar ham bor bilasizmi alpomish haqida film ham yaratilgan hattoki bolalar uchun multfilmlar yaratilgan bolajonlar hozir men sizlarga alpomishning bolaligi umuman alpomishning hayoti turmush tarzi kechirilgan multfilmni qo'yib bermoqchiman ekran qarshisiga yaqinroq joylashib oling va ushbu multfilmni tomosha qiling bilasizmi bolajonlar bizning vaqtimiz chegaralanganligi bois ushbu multfilmni birinchi qismini sizlarga taqdim etaman agar ushbu multfilmni yana qiziqib qolsangiz uni ikkinchi qismini albatta keyingi darsda qo'yib beraman demak alpomish haqida multfilm tomosha qilamiz mana bolajonlar multfilmni o'zingiz ko'rib guvohi bo'ldingiz alpomishni naqadar kuchli jasur lashkar lashkarbosh bo'lganligiga ge, o'zingiz guvohi bo'ldingiz bolajonlar demak bugun biz sizlar bilan alpomishning bolaligi ertagini o'qib o'rgandik bolajonlar sizlarga mana shu o'qib o'rganganlaringiz yuzasidan savollar bermoqchiman siz buni mustaqil topshiriq sifatida bajarishingiz mumkin boybo'ri nima maqsadda hakimbekni ustozlar qo'liga topshirdi ikkinchi savol hakimbek qanday qilib alp nomini oldi bolajonlar alp bu bahodir degan ma'noni bildiradi to'g'rimi demak u qanday qilib mana shu nomni oldi ya'ni u to'qson alp nomi bilan ataluvchi tarix sahifalarida qoldi qanday qilib albatta fikringizni og'zaki bayon eting matn mazmuniga mos maqol toping va uni daftaringizga yozib qo'ying bugun biz sizlar bilan alpomishning bolaligi ertagi orqali buyuk jasur mard lashkarboshi va vatanparvar insonlardan biri bo'lgan xalqi uchun jonini fido qilmoqchi bo'lgan alpomish haqida va uning bolaligi haqida o'qib organdik va aynan mana shu mavzuga mos maz, multfilmni mazza qilib tomosha qildik mana shu multfilm orqali va o'qib bergan ertagim orqali siz ushbu savollarga javob yozishga harakat qiling bolajonlar unutmang multfilmni ikkinchi qismini albatta keyingi darsda namoyish etamiz agar bugungi mavzuga siz tushungan bo'lsangiz keyingi o'qish darsida ko'rishguncha xayrlashib qolaman xayr sog' omon bo'ling assalomu alaykum bolajonlar matematika hisob fani o'rgansangiz ast qotadi qo'shish ayirish bilsang agar bir umrga yetadi demak hozir bolajonlar matematika darsi daftar kitoblaringizni ochib tayyor bo'lib o'tirgan bo'lsangiz demak biz siz bilan bugun a bo'luv b ifodaning qiymatini topish mavzusini o'qib o'rganamiz avval har doimgidek berilgan topshiriqni tekshirib olsak bir yuz o'ninchi betdagi oltinchi misol hamda yettinchi misolni tekshiramiz mana bunday jadval berilgan edi siz bu misolda ko'paytmani topishingiz kerak edi birinchi misolni o'qiyman to'rt yuz o'ttiz ikki hamda ikki sonni ko'paytmasi sakkiz yuz oltmish to'rt uch va uch yuz yigirma to'rt sonning ko'paytmasi to'qqiz yuz yetmish ikki ikki yuz o'ttiz besh hamda to'rt sonining ko'paytmasi to'qqiz yuz qirqqa teng 5 hamda 196 sonining ko'paytmasi 980 ga teng 142 hamda 6 sonining ko'paytmasi 852. 7 hamda 135 sonining ko'paytmasi 945. 125 hamda 8 sonining ko'paytmasi 1000 ga teng tekshirib ulgurdingizmi bolajonlar xatolikka yo'l qo'ymadingizmi agar qaysidir misolda xatolikka yo'l qo'ygan bo'lsangiz marhamat uni tuzatib olishingiz mumkin ana endi bolajonlar masalani tekshiramiz demak masala un haqida edi masalani ikki amal bilan bajardingizmi juda yaxshi birinchi amalida biz jami oltmish qopdagi 720 isa, 720 unu, joylansı, Demek, cevab, un yetti yuz ekanligini aniqlab oldik ikkinchi amalida esa 720 yuz yigirma kilogramm unni uch kilogramdan qilib paketlarga joylansa 240 ta paketga solingani ma'lum bo'ldi demak javob un ikki yuz paketga solingan tekshirib oldingizmi shartlari savolini ham to'g'ri qo'ydingizmi juda yaxshi unday bo'lsa bugungi mavzuyimizni bemalol boshlasak ham bo'ladi agar a barobar to'rt ming b barobar ikki bo'lsa a bo'luv ifodaning qiymatini toping juda to'g'ri bolajonlar demak to'rt ming hamda ikki sonining bo'linmasini topamiz bo'linma ikki mingga teng endi darslikdagi ikkinchi misolga qaraymiz demak mana bunday jadval berilgan biz mana bir necha kundirki mana shu jadval ichida misollarni bajaryapmiz ayirmani topdik yig'indini topdik ko'paytmani topdik bugun sizlar bilan bo'linmani topamiz demak a va b ning berilgan qiymatlari bo'yicha a bo'luv b ifodaning qiymatlarini topishimiz kerak demak birinchisi ikki yuz qirq olti hamda ikki sonining bo'linmasini topamiz bo'linma bir yuz yigirma uchga teng ana endi to'rt ming sakkiz yuz yigirma olti hamda ikki sonining bo'linmasini topamiz bolajonlar biz to'g'ridan to'g'ri ishlay olmaymiz shuning uchun qoralama daftarga hisoblab ko'ramiz hisoblab ko'rib bo'linmani undan keyin jadvalga yozishimiz kerak demak bo'linma ikki ming to'rt yuz o'n uchga teng endi olti ming to'rt yuz sakson to'rtni to'rt soniga bo'lamiz qani ustun shaklida yozib hisoblab ko'ring hisobladingizmi bolajonlar bo'linma 1621. ming sizda ham xuddi shunday natija bo'ldimi juda yaxshi endi yetti ming uch yuz besh sonini besh soniga bo'lamiz hisobladingizmi demak natija bir marhamat bolajonlar keyingi misolni bajaring bo'linma, bolinma bir ming uch yuz qirq ikkiga teng va oxirgisini hisoblaymiz oxirgi bo'linma bir ming oltmish bir ulgurdingizmi bolajonlar juda yaxshi unday bo'lsa darslikda berilgan uchinchi masalaga qaraymiz masalani o'qiyman siz diqqat bilan eshiting yo'lning ikki chorrahasi orasidagi masofa yetti yuz ellik metr bu yo'l chetiga elektr tarmog'i ustunlari o'rnatilgan ularning orasi 50 metrdan chorrahalar orasiga nechta ustun o'rnatilgan mana ekranda ko'rib turibsiz ustunlarning rasmini ko'rsatganman demak masala nima haqida ekan juda to'g'ri ustunlar haqida ekan ustunlar qayerga o'rnatilibdi juda to'g'ri yo'lning ikki chorrahasi orasidagi masofaga o'rnatilibdi demak bizda nima ma'lum ekan bolajonlar juda to'g'ri masofa ma'lum demak ikki chorraha orasidagi masofa 750 metr ekan bu ma'lum bizga yana nima ma'lum har bir ustunning orasi ellik metrdan ekanligi ma'lum nima ma? nima noma'lum ekan qani o'ylab ko'ring nima so'ralyapti masalada juda to'g'ri nechta ustun o'rnatilgani ustunlar soni so'ralyapti demak biz masalani endi bemalolgacha olamiz avval masalani yechishdan oldin qisqa shartini tuzib olaylik birinchi qatorga qani nima deb yozish kerak deb o'ylaysiz o'yladingizmi qani javobingizni yoningizda o'tirgan kattalarga ayting ular ma'qullashyaptimi ma? unday bo'lsa keling birgalikda de. demak yozamiz ikki chorraha orasi yetti yuz ellik metr siz agar masofa yetti yuz ellik metr deb yozmoqchi bo'lsangiz bunday yozsa ham bo'ladi ikkinchi qatorga ustunlar orasi 50 metrdan albatta ikkinchi qatorga aynan shunday yozish kerak ana yani endi ustun o'rnatilgan noma'lumda yoki ustunlar soni noma'lumda deb yozishingiz ham mumkin mana masalaning qisqa shartini hamda savolini yozib oldik ani endi navbat nimaga bolajonlar juda to'g'ri navbat yetishga. qani nima deb o'ylaysiz mana shu masala necha amal bilan bajariladi o'ylab ko'ring to'g'ri javobni aytdingiz demak bir amal bilan bajariladigan masala ekan qani yetti hamda 50 sonlarning nimasini topamiz bolajonlar o'ylab ko'ring ko'paytma bo'linma ayirma yig'indi qani nimasini topamiz albatta bo'linmasini topamiz chunki biz nechta ustun o'rnatilganini topishimiz kerak qani 750 hamda 50 sonining bo'linmasini hisoblang bo'linmani topdingizmi juda yaxshi demak 750 hamda 50 sonlari bo'linmasi 15 ekan bu ustunlar soni demak javobini yozamiz chorrahalar orasiga 15 ta ustun o'rnatilgan marhamat yozib oling yozib ulgurdingizmi bolajonlar juda yaxshi unday bo'lsa darslikdagi to'rtinchi masalaga qaraymiz 3 santimetru 8 millimetr va 5 santimetr 4 mm tomonli to'g'ri to'rtburchak chizing va perimetrini toping avval biz to'g'ri to'rtburchak chizib olamiz chunki tomonlari bizga ma'lummi albatta ma'lum demak bo'yi eni ham ma'lum bo'lgandan keyin bemalol to'g'ri to'rtburchakni chizib olamiz marhamat to'g'ri to'rtburchakni chizib oling undan so'ng tomonlari necha santimetru necha millimetrligini yozib olamiz bo'yi 3 santimetru 8 millimetr eni 5 santimetru 4 millimetr deb mana men yozib oldim siz ham daftaringizda yozing yozdingizmi ana endi biz to'gri to'rtburchakni chizib oldik perimetrni topishimiz kerak siz perimetrni topishni juda yaxshi bilasiz tomonlari uzunliklari yig'indisi bu perimetrdir qani bo'yi hamda enining yig'indisini barakalla ikkiga ko'paytiramiz chunki to'g'ri to'rtburchakning ikkita bo'yi ikkita eni bor qani perimetrni yozing topdingizmi bolajonlar perimetrni juda yaxshi demak mana ekrandan ko'ring yozilishini bo'yi hamda enining yig'indisini ikkiga ko'paytirish kerak natija chiqdimi perimetrni topa oldingizmi juda yaxshi demak bir yuz sakson to'rt millimetr endi buni biz santimetr hamda millimetrga aylantirib yozamiz perimetri o'n sakkiz santimetru to'rt millimetr ekan demak bolajonlar 5 misolga qaraymiz jadvalda keltirilgan ifodalarni o'qing ifodalar berilgan d qo'shuv ikki qo'shuv d de. demak bolajonlar biz qavsning ichiga qaraymiz demak qavsning ichida qo'shuv amali bo'lsa yig'indi yig'indiga sonni qo'shish ma'nosini yozamiz mana yig'indiga sonni qo'shish demak ikkinchisini ko'rib chiqamiz qavs ichida b ayru uch ayruv a demak bolajonlar biz diqqatimizni qavs ichiga qaratamiz demak qavs ichida ayruv berilgan bo'lsa bu ayirma demak ayirmadan sonni ayirish ma'nosiga yozamiz endi uchinchisini ko'rib chiqamiz qavs ichida ko'paytirish amali berilgan bu ko'paytma qavsdan tashqarida ayru berilgan demak ko'paytmadan sonni ayirish diqqat qilyapsizmi bolajonlar demak oxirisini ko'ramiz demak qavsning ichida bo'lish amali berilgani uchun bu bo'linma bo'linmaga sonni qo'shish mana yozildi bo'linmaga sonni qo'shish ana endi bu biz a variantini ko'rib chiqdik endi b variantini ko'rib chiqamiz b variantida ma'nosiga ko'ra harfli ifodalar tuzing diqqat birinchisini o'qiymiz songa yig'indini qo'shish demak son boshida turadi qo'shish deilgani uchun qo'shuv amalini qo'yamiz hamda yig'indi deildi qavsni ichida de qo'shishga doir bo'lish kerak ya'ni mana bu ko'rinishda songa yig'indini qo'shish diqqat qilsangiz keyingisi songa ayirmani qo'shish songa ko'paytmani qo'shish songa bo'linmani qo'shish demak boshi bir xil bo'ladi qavs ichidagi amallarigina o'zgaradi xolos demak songa ayirmani qo'shish deilsa, bolajonlar qavs ichidagi amali qanday bo'ladi juda to'g'ri ayirishga doir bo'ladi mana songa ayirmani qo'shish tushunarli bo'ldimi keyingisini o'ylaymiz songa ko'paytmani qo'shish qavs ichidagi amalnigina o'zgartiramiz qani mustaqil o'zingiz daftaringizga yozing songa ko'paytmani qo'shish yozdingizmi ana endi o'zingizni tekshiring songa ko'paytmani qo'shish va oxirgisini yozamiz songa bo'linmani qo'shish marhamat daftaringizga yozing bo'linmani qo'shish deyilgan demak qavs ichidagi amali barakalla bo'lishga o'zgaradi demak mana bu ko'rinishda bo'ladi songa bo'linmani qo'shish tushunarli bo'ldimi bolajonlar juda yaxshi unday bo'lsa sizga mustaqil topshiriq beraman darslikdagi bir yuz o'n birinchi betga qarang 6. misol hamda 7. masala 6. misol mana berilgandek demak jadvaldagi endi bugun sizga demak a bo'luv b ko'rinishidagi misollarni ishlayotganimiz uchun bo'lishga doir misollar berildi a va b ning berilgan qiymatlari bo'yicha a bo'luv b ifodaning qiymatlarini topasiz bolajonlar ayirmani yig'indini ko'paytmani topganingizda siz ustun shaklida turgani uchun hisoblashingiz oson bo'lgan bo'linmani shundoqligincha yoza <laughs> olmaysiz shuning uchun albatta qoralama daftaringizga bo'linmani ustun shaklida yozib hisoblang aks holda natija xato bo'ladi tushunarli bo'ldimi bolajonlar juda yaxshi birinchisini javobini ko'rsatib <laughs> qo'ydim 1264 hamda ikki sonlari bo'linmasi 632. qolganlarni shu tartibda to'ldirib chiqasiz 7 masala berilgan Masalan, o'qiyman bolajonlar Masalan, o'qiyman bolajonlar ko'cha bo'ylab bir qator daraxt ko'chatlari ekildi bu qator uzunligi 1560 metrga ko'chatlar orasi 6 metrga teng jami nechta ko'chat ekilgan demak siz rasmdan ko'rib bilib oldingiz masala ko'chatlar haqida ekan demak bahorda siz bilasiz daraxt ko'chatlari ekiladi gul ko'chatlari ekiladi demak mana shu daraxt ko'chatlari haqida ekan masalamiz masalada 1560 ming besh yuz oltmish hamda olti sonlari ishtirok etmoqda bundan oldin biz bitta masala ishlagan edik qani nima haqida edi juda to'g'ri ustunlar haqida edi aynan mana shu ustunlar haqidagi masala kabi ko'chatlar nechta işte ko'chat ekilganini topasiz zehni o'tkir bolajonlarim bu masalani bir amal bilan bajarish kerak ekanligini tushunib olishdi masala demak bir amal bilan bajariladi o'ylaymanki qisqa shartini bemalol tuza olasiz va natijani ham topa olasiz albatta masalaning qisqa shartini yozganingizda avval yoningizda o'tirgan kattalarga o'z fikringizni ayting albatta to'g'ri yozishga harakat qiling masala tushunarli bo'ldimi ma? demak bugungi barcha berilgan vazifalar sizga tushunarli bo'lgan bo'lsa men sizlar bilan keyingi darsda uchrashguncha xayrlashib qolaman qishning sovuq kunlarida tashqariga ustki kiyimsiz chiqa ko'rmang sog'lig'ingizga bee'tibor bo'lmang albatta ustki kiyimlaringiz bosh kiyimlaringiz albatta qo'lqopingizni ham kiyib tashqariga chiqing sog' omon bo'ling yana uchrashguncha xayr hello and welcome to the kids english third grade how are you today are you okay i hope so everything is fine great let's start our lesson about the song yes it's about telephone and about your telephone number telefon telephone telefon and our today's lesson is called what's your telephone number and we talk about the telephone are you ready let's start it in the beginning open your vocabulary notes and write down the new words hammamiz lug'at daftarimizni ochamiz va bugungi yangi so'zlarni yozib olamiz telefon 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 this is a telephone bu telefon mobile phone mobile phone uyali telefon my dad has a mobile phone mening dadamning uyali telefonlari bor what's your telephone number sizning telefon raqamingiz nechchi what's your mobile phone number mobil telefon raqamingiz nechchi? yozib oldingizmi And now in exercise 1, let's play the ball. aziz o'quvchilar keling mana bu mashqimizda siz bilan boll to'p o'yinini o'ynaymiz mana bu mashqimizda beshta oltita yoki bo'lmasa o'nta o'n, on, on ikkita o'quvchilar qatnashishi mumkin bo'ladi sinf sharoitida mana bu mashqimizda siz guruhlarga bo'lingan holatda beshta bitta guruhda yoki yet bo'lmasa yettita o'quvchi bo'lishingiz mumkin bo'ladi va bir biringizga to'p oshirganingizda siz o'zingiz qiziqqan narsalaringiz va o'zingiz haqingizda ma'lumot berishingiz kerak bo'ladi tayyormisiz see. hello i'm nick i live in london i like football my birthday is in may i can run va to'pni siz boshqa o'rtog'ingizga oshirasiz for example 1. bir raqam tushdi mana shu o'rtog'ingiz o'zi haqida ma'lumot beradi mana masalan ko'rib turganingizdek bu yerda o'rtog'imiz nimani yaxshi ko'rar ekan Cooking. ovqat pishirishni yaxshi ko'rar ekan For example, hello. I am Ali Sher, I like cooking. You see? She likes singing. 3. He likes dancing. 4. He likes watching TV. 5. She likes tennis. 6. He likes playing football. seven he likes reading books eight they like playing chess Okay, let's continue exercise 4 a look, listen and repeat. mashqimizni hozir o'rtoqlarimiz sizga telefon raqamlari haqida gapirishni o'rgatdilar keling mashqimizni mustahkamlab olamiz agar biz telefon raqamlari haqida o'rtog'imizdan so'raganimizda whats your telephone number deb savol beramiz ya'ni sizni telefon raqamingiz nechi javob berganingizda its one nine zeo six five seven seven ya'ni biz o'zbek tilida gapirganimizda masalan bir yuz to'qson yoki bo'lmasa oltmish besh deb aytamiz ingliz tilida esa bir to'qqiz nol olti besh yetti yetti deb alohida aytishingiz kerak bo'ladi ya'ni whats your telephone number its yoki bo'lmasa my telephone number deb aytishingiz kerak bo'ladi what's your telephone number it's 1906577. 0 ga e'tibor beramiz ingliz tilida zero yoki bo'lmasa o oh, deb aytishimiz mumkin bo'ladi so in this exercise Let's read and listen keling aziz o'quvchilar mana bu mashqimizni o'qishdan oldin tinglg keling mana shu dialogni yana bir bor o'qiymiz va tagiga chizilgan harflarga e'tibor beramiz hello Hello. Is Sardar there? im sorry, he's not at home now whens he at home at 5:30. thanks Bye. Bye-bye. demak -bye. aziz o'quvchilar biz agar o harfi haqida harf, harf, gapirganimizda ochiq bo'g'inda ko'rib turganingizdek home home o tovushini beradi home home e'tibor beramiz home ana endi keling matnni tarjima qilishga harakat qilamiz salom salom sardorni mumkinmi mü? i'm sorry kechirasiz not at home now o, hazır, u hozir uyda emas whens he at home o, u qachon uyda bo'ladi at five thirty soat beshdan o'ttiz daqiqa o'tganda rahmat by xayr by by demak aziz o'quvchilar ko'rib turganingizdek when is he at home u qachon uyda bo'ladi og'zaki ingliz tilida gapirganimizda biz qisqartirgan holatda when is he at home deb aytishimiz mumkin bo'ladi ya'ni to be fe'li ko'rib turganingizdek qisqaradi when when is he at home yoki bo'lmasa when is he at home deb aytishingiz mumkin bo'ladi and now open your homework tasks hammamiz uy vazifamizni ochamiz va mashqlarni bajarishga harakat qilamiz demak uyda siz birinchi mashqda read and match o'qing va mos tarjimalarni topishga harakat qilasiz and in in exercise two, you have to write the in order ikkinchi mashqimizda esa siz dialoglarni tartib bo'yicha yozishingiz kerak bo'ladi And this is the end of our lesson. And I hope today you have learned how to talk about the telephone and the telephone numbers. See you next time. Bye.